omad kelsa dost ko'payar dasturxonda to's ko'payar Goho sozlar madhida, goho do'stlar sharhida. Ohangi otashin sozi sehrli. Qonishi dillarga xush yoqqan ijodkor. Xorazm san'atining yana bir zabardast vakili, ustoz san'atkor Otamurod Nurmetov siz uchun kuylaydi. 9-may, kech soat 21:00 da. Albatta, TV telekanalida. Jonli efirda, jonli ijro va go'zal suhbat. Birga ko'ramiz. O'tkazib yubormang. Siz uyda qoling. Biz siz uchun ijoddamiz.